Kichkinaligimdan meni bitta savol qiziqtirgan. Qanaqasiga biz katta-katta fayllarni kichkina zip faylga sig'dirib qo'yib, keyin uni yana boshdan chiqarganimizda u o'z sifatini yo'qotmasdan o'z holatiga qaytib kelardi. Ya'ni mana masalan 10 megabaytlik bir sifatli rasmni qanday qilib 1 megabaytlik zip faylga o'zgartirib qo'yganingizdan keyin va uni yana boshdan ochib o'rganingizdan keyin u yanada 10 megabaytlik sifatli rasmga aylanib qoladi va sifatini yo'qotmaydi. O'zi ko'pincha internetdan u narsani yuklab olganingizda u zip fayl mana manaqa narsa ko'rinishda chiqib keladi, to'g'rimi? Bugun sizlar bilan mana shu nima ekanligini va u qanday qilib ishlashini, qanday qilib fayllar o'z sifatini yo'qotmasligini ko'rib chiqamiz. Xullas, salom. Bu Texnoplov, men Sadul Abdullayevman, Faris Boss. Bu og'ir, lekin sekin olib ketaman. Ko'p vaqt ketadi. Ana endi tezroq bo'ladi. Boshlashimizdan oldin kanalimizga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yish esingizdan chiqmasin, chunki faqat shu deb biz rivojlanishimiz mumkin. Yo, rostdan. Agar obuna bo'lsangiz va like bossangiz, rostdan katta yordam bo'ladi. Shunga vaqtingizni ayamanglar. Iltimos. Xullas, internetdan aytganimdek, u narsani yuklab olganingizda siz mana bunday zip faylni yuklab olgan bo'lasiz. Zipning vazifasi nimada? Zipning vazifasi fayllarning hajmini kichaytirib berish. Bu ayniqsa katta-katta fayllarni tez-tez yuklab olish uchun yordam beradi va ayniqsa O'zbekistonda juda ham mashhur. Chunki hammada ham internet yaxshi emas. Ba'zi birlarda yaxshi, ba'zi birlarda hali ham juda ham chatoq. Xullas, ana shu masalani zip orqali yechish mumkin. Zipni esa WinRAR yoki WinZip degan dasturlar orqali qo'llashimiz mumkin. WinRAR'ni bilasizlar, kichkinaligimdan bor bu dastur va u bechara bepul ishlaveradi. Ya'ni har ishlatganingizda u pul to'lashnasiga pul to'lash uchun sizga taklif beradi, ammo pul to'lashingiz shart emas, shundoq ham ishlaveradi. Qanaq qilib ular bankrot bo'lmagan holdan beri bilmayman. O'zbekistonda mana shu bechara WinRAR uchun to'lagan hech bo'lmasa bitta odam bormikan? Agar to'lagan bo'lsangiz, izohlarda yozib ketinglar, qarsanglar qoldirib ketamiz. Lekin zip qanday qilib fayllarni kichaytirib sifatini yo'qotmasligini tushuntirib berishimdan oldin sal tarixga kirishaylik. Zip 1989-yilda Phil Katz degan odam tarafdan yaratilgan va uning maqsadi o'sha paytda ishlatilgan ARC va LHARC siquvchi dasturlardan ko'ra samaradorliroq ishlaydigan dasturni ishlab chiqarish edi. O'zi umumiy olganda fayllarni kichaytirishni ikki xili bor: lossy va lossless, ya'ni yo'qotilishsiz kichaytirish va yo'qotishlik kichaytirish. Lossy, ya'ni yo'qotilishlik kichaytirishda fayl qisqartiriladi va uni boshdan keng ko'rinishda tiklab bo'lmaydi. Lossless, ya'ni yo'qotilishsiz kichaytirishda faylni ichida qayta qaytariladigan ma'lumotni bitta umumiy simvolga almashtirib qo'yadi deb programma. Ana shu deb u kamroq hajmni egallaydi. Qishda kishmish pishmasmush, kishmish pishsa qishmasmush. Qishda kishmish pishmaydi. Mana masalan matnni ko'rib chiqaylik yana bir marta. Matnni kichaytirish uchun qayta-qayta takrorlangan so'zlarni o'rniga programma atigi bitta umumiy simvolni qo'yib ketadi. Mana masalan, o'zbek xalqining orasida tarqab ketgan bitta tez aytishni misol sifatida olaylik. Qishda kishmish pismasmish, pishmasmish, pisma pishmasmish. Qani Artur, keling o'z eting. Men ayta olmadim. Men mikrofonga gapiras. Qishda kishmish pishmasmish, kishmish pishsa qishmasmish. Ana shunaqa. Tasavvur qilamiz. Bu matn belgilardan tashkil qilingan. Belgilarga harflar ham kiradi va bo'sh joy qoldirilib ketgan joylar ham kiradi belgi sifatida. Va hattoki virgul, undov belgisi, nuqtalar ham belgi sifatida kiradi. Umumiy hisobda bu tez aytishda 56 ta belgi mavjud. Oddiy tilda tushuntirib beradigan bo'lsam, tasavvur qilinglar. Masalan, xotiraning ichida 100 ta joy bor. Ana shu xotiraning ichida
mana shu tez aytish 56 ta belgi bo'lgani uchun 56 ta joyni egallaydi. Bu faqat sizlarga osonroq tushuntirib berishim uchun kerak. Aslida bu juda ham murakkab tizim va unaqa hisoblanmaydi. Bu faqat tushuntirish uchun misol. Endi mana shu 56 ta egallangan joyni bo'shatishimiz kerak. Ya'ni ana shu 56 ta belgini kichaytirishimiz kerak. Bu uchun biz o'zimiz uchun kalit yaratamiz. Lug'at desak bo'ladi. Bu lug'atda ana shu tez aytishning ichida qayta-qayta ishlatilgan belgilar tartibini raqamlaymiz. Masalan, tez aytishga ahamiyat bersangiz, u yerda ish bo'g'ini, ya'ni i, s, h belgilarining ketma-ketligi ko'p uchratilgan. Shuni lug'atga kiritib, kichaytirib ko'ramiz. Qanaqa bo'lar ekan? Ya'ni qayerda ish bo'g'ini ishlatilinsa, ana shu yerni bir deb ketamiz deb lug'atga kiritib qo'yamiz va u kalit vazifasini bajaradi. O'rniga qo'yib chiqsak, mana masalan, qishda so'zni o'rniga q, bir, da. O'rniga qo'yib chiqsak, ko'rinishi mana bunday bo'lib qoladi. Masalan, qishda so'zni o'rniga q, bir, da. Kishmish o'rniga k, bir, m, bir bo'lib qoladi. Yoki masalan, pishmasmush o'rniga p, bir, masmush bo'lib qoladi. Virgul va shunaqasiga davom etadi. Matn mana shunday ko'rinishga kelgandan keyin uni hajmi kamayadi va endi 56 ta belgi emas, 40 ta belgi bo'ladi. Endi yanada kichaytiramiz, yanada siqamiz. Endi takrorlangan bo'g'inni emas, qaytarilgan qismlarni lug'atga kiritib qo'yamiz. Matnning ichida endi yana bitta boshqa takrorlangan katta qism bor. Bu masmush. Ana shu masmush ham matn ichida 2 marta takrorlanadi va biz uni o'rniga 2 deb qo'yib, uni ham lug'atga kiritib qo'yamiz. Keyin qarasak, qish qismi ham 2 marta takrorlangan matnning ichida. Uni endi 3 deb qo'yamiz deb, uni ham lug'atga kiritib qo'yamiz. Endi qarasak, matn ichida yana bitta takrorlanayotgan qism qolib ketgan. Bu a va probel undan keyin. Ana shu narsa 2 marta takrorlangan. Uni endi 4 deb qo'yamiz deb, uni ham kiritib qo'yamiz. Demak, lug'atimiz tayyor. Endi ana shu kichaytirilgan ko'rinishda matnni ochib qarasak, ko'rinishi mana bunday bo'lib qoladi. 3 d 4 1 2 virgul 1 s 4 3 2. Bu kichaytirishimiz orqali biz maksimal darajada ana shu matnni qisqartirib qo'ydik va endi u 40 ta emas, atigi 11 ta joyni egallaydi xotirani ichida. Ushbu uslub bilan matn qancha katta bo'lsa, lug'atni qancha ko'p ishlatsangiz, ana shuncha samaradorlik bilan uni hajmini kichaytirish mumkin. Chunki nega bilasizlarmi? Matn qancha katta bo'lsa, uning ichida takrorlanadigan qismlar shuncha ko'p bo'ladi va demak, ularni shuncha ko'p qisqartirish mumkin, birlashtirib qo'yib bitta simvolga. Shu gapimdan keyin sizda bitta savol paydo bo'lib qolishi mumkin. Demak, agarda matn kichkina bo'lsa va uni ichida qaytarilayotgan qismlarning soni kam bo'lsa, uning kichaytirilish darajasi kamroq bo'ladimi deb so'rashingiz mumkin. Ha, bo'lishi mumkin, lekin aslida ahamiyat bergan bo'lsangiz, biz 56 ta belgidan 11 ta belgini chiqarib berdik. Ya'ni matn 5 marta kamaydi hajmi. Ushbu ko'rsatkich matn qancha katta bo'lsa, shuncha ko'payib boradi. Ya'ni masalan, 100 talikni 8 marta kamaytirsa bo'ladi, 200 talikni 12 marta kamaytirsangiz bo'ladi. Qiyinlashib ketdi, nima demoqchiman? Masalan, 1 megabaytli faylni 500 kilobaytgacha kichaytirsangiz bo'ladi, ammo 10 megabaytli faylni 1 megabaytgacha ham kichaytirib qo'ysangiz bo'ladi. Fayl qancha katta bo'lsa, uni kichaytirish imkoniyatlari shuncha ko'p bo'ladi demoqchiman. Endi rasmga keladigan bo'lsak, bu yerda losslessni qo'llay olmaymiz, chunki rasm piksellardan iborat-ku. Ketma-ket keladigan, bir xil keladigan piksellarni topish juda ham qiyin. Ya'ni masalan, matnning ichida ketma-ket bir xil keladigan harflarni topa olsangiz va ularni o'rniga bitta umumiy simvol qo'ya olsangiz, bir xil ketma-ket keladigan qanaqadir piksellarni topish juda ham qiyin. Shuning uchun lossy usulida rasmlarni siqish mumkin. Shunday siqish jarayoni qanday o'tadi? Texnologiya rasmning har xil qismlariga baho berishni boshlaydi, qaraydi. Qaysi tarafda taxminan rang darajalari bir xil bo'lsa, ana shu yerni qoplab turgan piksellarni birlashtirib qo'yib, hajmini kamaytiradi. Masalan, rasmning ichidagi mana bu joyda juda ham ko'p oq rang bo'lsa, taxminan ana shu oq rangdagi piksellarni birlashtirib qo'yadi, bu yerda ko'k rangdagi piksellarni birlashtirib qo'yadi. Shunday qilib rasmning umumiy hajmi kichiklashtiriladi. Chunki har bir pikselga ishlatilinadigan ma'lumot boshqa joyga ham ishlatilinadi va shu deb kamroq masofa band qilinadi. Shunaqa gaplar, texnoshpozlar, qiyinroq mavzu bo'ldi, sal
qiynalib ketdinglar shekilli. Agarda birinchi martadan tushunmagan bo'lsanglar va videoni ikkinchi marta ko'rishga majbur bo'lgan bo'lsanglar, bu haqida izohlarda yozib ketinglar. O'zi Technoplof videolarni tushunishning yechimi mana shunda. Har bir videoni hech bo'lmasa 2 marta ko'rsangiz, mavzuni yaxshiroq tushunib ketasiz. Shunaqa gaplar texnoshpazlar. Agarda rasmlarni, musiqa, videolarni qanday qilib qisqartirish kerak ekanligini bilmoqchi bo'lsangiz va bu haqida biz sizlarga video qilib berishimizni xohlayotgan bo'lsangiz, chunki bu murakkabroq mavzu va uchun alohida video qilish kerak, izohlarda yanda yozib ketinglar. Siz esa Technoplof kanalida edingiz. Videoga like bosinglar, obuna bo'linglar. Keyingi videolarni ko'rishguncha, xayr. Backstage oxirgisi esa просто A harfimi? Probel nima bo'ladi anaqada? O'zbekchada bo'sh joy. Shu gapimdan keyin sizda bitta savol paydo bo'lib qolgan bo'lishi mumkin. Agarda matn kichkina bo'lsa va unda qaytarishlar kam bo'lsa, demak u